Uyimizda giloslar qiyg'os gullaydi, lekin meva kam oladi deyotgan do'stlarga bitta video tayyorlayapmiz. Videoni oxirigacha ko'ring, juda ham foydali bo'ladi. Sizni ham uyingizda gilos xuddi mana shunaqa gullab, hosil kam oladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring, bitta-bitta oldin like bosib qo'yasizlar. Bunga hozir tayyorlab sepiladigan dorini ko'rsatamiz. Qanaqa dori sepiladi deyotganlarga, do'stlar, shakar sepamiz. Biz 200 litr suvga mana 5 kilo shakarni eritib sepyapmiz. Uyingizda balkim gilos daraxt bir tub bo'lishi mumkin, ikki tub bo'lishi mumkin. Shuni hisobini olib biz 5 kilo shakarni 200 litr suvga qo'shyapmiz. Shuni hisobini olib sepaverasizlar. Bu, do'stlar, asalarini chaqirib beradi. Changlash zo'r bo'ladi, do'stlar. Hamda Kareski Ganapilus bu gulini to'kib yuborishini oldini oladi. Mana Kareskisidan sepasizlar Ganapilusni. Xuddi mana shu bitta pachkasi o'zi 300 litr suvga, sizlar 200 litr suvga qo'shsanglar juda ham effektivli bo'ladi. Mana shu ikki narsani sepinglar. Agar dori topolmagan taqdiringizda ham uyingizda qo'lda ham bakalashkada ham eplab sepib qo'ysangiz bo'ladi. Hali aptekalarda sotadigan одноразовый xuddi o'shanda sepib yuborsangiz ham bo'laveradi. Uyingizdagi daraxtlarga juda ham zo'r bo'ladi. Shakarni o'zini sepsangiz ham bo'laveradi, dorini topolmasangiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta like bosib, do'stlarga tarqatib yuboramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Olib kelib ko'rsatib qo'ying mana qiyomni. Mana shuni sepish kerak edi o'zi. Sog' bo'linglar.